Assalomu alaykum. Bugun bizda 28-iyun kun nihoyasiga yetdi. Toshkentda 29-iyun allaqachon boshlangan. Kanadani biz yashayotgan British Columbia viloyati Toshkentdan 12 soat orqada yuradi. Ya'ni Toshkentda botgan quyosh bizda endi chiqayotgan bo'ladi. O'zbekistonda hamma ertalab nonushta qilib ishga chopayotgan paytda bizning British Columbia viloyatida odamlar kechki ovqatni yeb, uyquga hozirlik ko'rayotgan bo'ladi. Nima uchun buni aytayapman bugun? Kech bo'lsa-da O'zbekistondagi hamkasblarimiz, jurnalistlar va blogerlarni 27-iyunda nishonlangan kasb bayramlari bilan tabriklash uchun. Bayram bilan tabriklashni menimcha erta kech yo'q. Meni dasturim 27-iyun kuni efirga chiqmadi. Shuning uchun kechki bo'lsa-da tabriklab qo'ygim keldi ommaviy axborot vositalari xodimlari. Bayramingiz qutlu bo'lsin, jurnalist va blogerlar. Davlat beradigan mukofotlar sizning tilingizni, yo'lingizni to'smasin. Siz u biz xalqning mukofotini olishga intilib yashaymiz doim. Zotdan xalq hech qachon arzongaroq mukofot bermaydi va bergan mukofotini hech qachon minnat ham qilmaydi. Sog' bo'ling, har doim xalqning xizmatida yuring. Endi asosiy mavzuga o'tsak ham bo'ladi. Lekin asosiy mavzu oldidan sizlarga yana bir gapni aytib ketsam. Kuni kecha tarmoqlarda taniqli jurnalist Dunyo O'zbeklari saytining asoschisi kanadalik, lekin hozirda O'zbekistonda ijod qilayotgan Ismat Xurshev mening dasturimda ko'rsatilgan bir turkum ko'rsatuv haqida o'z fikrlarini bayon qildi. Gap Megatek Auto MTJ uning rahbari Ibrohimjon G'ofurjonov va uning yaqin qarindoshlari o'rtasida bir necha yildan buyon kechayotgan janjalli ish haqida. Men bu haqda tayyorlagan o'z ko'rsatuvlarimda Ibrohimjon G'ofurjonovdan biznesni tortib olayotganlarni reyderlar deb atadim. Masalani chuqurroq o'rganganimda esa o'sha reyderlar o'zlarini Prezident Shavkat Mirziyoyevga qarindosh deb hisoblashlarini bildim. Muzaffar, O'ktam, Odina G'ofurjonovlar buni hech kimdan sir tutishmagan va baralla davralarda aytib yurishgan. Jurnalist akamiz Ismat Xurshev o'zining ko'rsatuvida Muzaffar Ergashevlar prezidentga hech qanaqa qarindosh emas dedilar va Ulug'bek do'stim bunaqa asossiz gaplar bilan masalani siyosiylashtirmang deb menga maslahat berdilar. Bu kishining fikrlarini hurmat qilganim holda shuni ayta olamanki, afsuski bugun bir qancha firmalarni sindirib, o'ziniki qilib olgan reyder Muzaffar Ergashev oilasi Mirziyoyevlar oilasi bilan haqiqatda qarindoshlik rishtalari bilan bog'langan. Va bu haqda Muzaffar va uning onasi Odina xola hamda O'ktam G'ofurjonovlar barcha davralarda gapirib yurishibdi. E'tibor bering. Shu paytgacha Megatek Auto mojarosi haqida ko'rsatuvlarimning birontasida men Muzaffar Ergashevlar o'sha prezident Mirziyoyevga qarindosh deb ta'kidlaganim yo'q. Men faqat aytishlaricha Muzaffarning oilasi prezidentga qarindoshchiligi bor ekan. Bu haqda Muzaffarning o'zi gapirib yuribdi va menga zomindagi manbalar buni tasdiqladi deb aytganman xolos. Yana bir gap, Muzaffar Ergashev masalasini siz yangi konstitutsiya uchun o'tkaziladigan referendum oldidan ataylab siyosiylashtiryapsiz deb yozibdi menga kecha Toshkentdan bir mulozim. Men masalani siyosiylashtirmayapman. Qachondan beri shu bir guruh o'g'rilar haqida gapirish siyosiy masala bo'lib qoldi. Bu yerda hali hamma gap aytilgani yo'q. Vaqti kelib albatta bu ishlarning hammasi ochiladi. Men prezidentning oilasini haqorat qilmadim. Jinoyatda ayblamadim. Faqat qayoqdagi birikta savod yo'q, faqat kuchi bor kimsalarni men prezidentga qarindoshman deb yolg'on yashiqlar bilan birovlarning biznesini tortib olayotgani to'g'risi meni biroz g'ashimga keltirdi.
Prezidentni o'sha Megatek Auto va Muzaffar o'rtasidagi g'avg'odan umuman xabar yo'qligiga ishonchim komil. Agar bilib qolsa, Megatek Auto ishidagi reyderlarni ayab o'tirmaydi prezident. Bu ishlarga hattoki o'z yaqini aralashgan bo'lsa ham. Chunki u prezident 36 million aholi yashaydigan kattagina mamlakatning prezidenti. Prezidentni oldiga yaqinlashayotgan har bir odam to'liq nazoratdan o'tadi. U xoh begona bo'lsin, xoh prezidentga qarindosh. Prezident har kuni ishdan kelib, o'zini qarindoshlari va yaqinlari bilan gaplashib o'tirib, choy ichib o'tirmaydi. Bu gaplar hammasi bekorchi gaplar. Prezident qo'riqlanadi. Qattiq qo'riqlanadi. Begonalardan ham, o'z qarindoshlaridan ham. U o'zini har bitta mammasiyu xolasi, tog'asiyu jiyani tug'ilgan kunlari va yana qanaqadir to'ylariga kirib bora olmaydi o'zicha. Demak, Muzaffar Ergashevlar oilasi prezidentga qarindoshmi degan savolga javobni oldingiz. O'zbekiston Respublikasining asosiy qonuni konstitutsiyaga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonun loyihasini umumxalq muhokamasiga start berildi. Bu haqda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi qaror qabul qildi va 25-iyun kunidan boshlab 5-iyul sanasiga qadar O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonun loyihasini umumxalq muhokamasi bo'lib o'tadi. Fikr bildiring va muhokamalarda qatnashing. Yangilangan konstitutsiyaning matni Xalq so'zi gazetasida chiqibdi xolos. O'zbekistondagi faqat kattalar o'qiydigan bu gazeta atigi 30 ming nusxada chop etilar ekan. Bu gazetaning tiraj soniga qarab O'zbekistondagi byudjet tashkilotlarining sonini bilish mumkin. 30 ming nusxada chiqadigan gazetadagi matnni umumxalq muhokamasiga qo'yildi deyilish to'g'rimi o'zi? Aytishingiz mumkin, meni konstitutsiya.uz portali bor-ku, odamlar shu portal orqali muhokamalarda qatnashaveradi onlayn deb. O'zbekistonda bugun internet mamlakat hududini to'liq qoplab olmagan. Uning ustiga internet xizmati arzon emas va tezligi ham unchalik yaxshi emas. Shuning uchun Konstitutsiya muhokamasini onlayn platformalarda o'tkazish u qadar real emas menimcha bugun O'zbekistonda. Shuning uchun aziz tomoshabinlar muhokamalarda qatnashaman, shu mamlakat kelajagiga men ham mas'ulman desangiz, mahallangizga chiqib, o'sha mahalla raislaridan, hokim yordamchilaridan yangi konstitutsiya matnini albatta so'rang. Ularni o'sha mahallalarda bu borada yig'ilishlar o'tkazishlarini talab qiling. Odamlarga tushuntirishsin. Aslida 5-iyulgacha O'zbekistondagi har bir mahalla raisi kabineti 24 soat ochiq turish kerak. Toki u yerga borgan har bir fuqaro konstitutsiya bo'yicha savoliga javobini olsin va munosabatini bildirsin. Konstitutsion komissiya har kuni aholidan minglab takliflar olayotganini bildirib turibdi. Bu yaxshi albatta. Biroq konstitutsiyaning yangilanayotgani O'zbekiston shu kunlarda tarixiy bir voqealar ichida yashayotgani umuman qiziqtirmayotgan odamlar ham mamlakatda bugun juda ko'p. Ularning tashvishlari boshidan oshib toshib yotibdi. Ularga bugun yangi konstitutsiya va islohotlar kerak emas. Muhokamalarda qatnashish uchun ularda vaqt yo'q. Ana shunday insonlardan bir qismi bugun Samarqand shahrida yangi qurilib, foydalanishga topshirilgan aeroport ortida yashab kelishyapti. Kimlardir u yerda hashamatli va juda zamonaviy go'zal aeroport qurdi. Va bu qurilish uchun tabiiyki o'sha yerda yashayotgan aholini uy joylaridan ko'chirdi. Butun dunyoda shunday tartib bor, hatto Afrikada ham. Qanday tartib u deysiz? Bir odamni uydan ko'chirishda unga tovon puli to'lash tartibi. Tasavvur qiling, siz bir xonadonda tinchgina yashab kelayotgandingiz. Hokimiyat kelib sizga bu yerdan ko'ching, bu yerga aeroport tushadi deb sizni ko'chishga majbur qiladi.
mavjud qonun va qoidalarga ko'ra esa siz hokimiyat sizga shu hovli uchun siz rozi bo'lgan tovon pulini to'lash kerak. Samarqand shahar hokimiyati shunday qildimi? Yo'q. Aeroport qurilishi boshlangandan buyon toki u bitib ishga tushib ketgandan keyin ham u yerda hali g'avg'olar tingani yo'q. Chunki hokimiyat uy egalariga tovon pullarini to'liq bermayapti. Shahar hokimiyati uy joy egasi hisoblagan pulni emas, o'zi istagan pulni to'lamoqda. Bu ishlar boshlanganida Samarqand shahar hokimi Abloqulov janobi oliylari edi. Hozir u kishi Samarqand shahar prokurori. Endi u kishi hokim bo'lib avval ko'chira olmagan odamlar oldiga prokuror sifatida yangi talablar qo'ymoqda. Maqsad imkoni boricha uy buzilayotganlarga eng minimal tovon puli to'lash. Samarqanddan kelgan videolarni ko'ramiz. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentim Shavkat Mirziyoyev. Men Kuchiyev va Musavvar Abduhoshimovna sizga Samarqand viloyati Samarqand shahri Zarafshon mahallasi Navroz ko'chasi 18-uyda murojaat yo'llamoqdaman. Mana 8 oydirki bizning oromimiz, tinchimiz buzilgan. Sababi bizning boshimizga sinus degan balo keldi. 2021 yilning noyabr oyida Samarqand shahar hokimiyati mikrokredit xodimlarini uyimizga yuborishdi. Ular bizga sinus ekanligini aytishdi. Biz ulardan ogohlantirish xati va buzilish to'g'risidagi qarorni so'radik. Lekin ular bizga na qaror, na buzilish to'g'risidagi xatni ko'rsatdi. Biz xo'p dedik-ku, uyimizga kiribdik, ular rasmga olishdi va demak bir necha kunlardan keyin uyimizning narxini 293 million ekanligini aytishdi. Albatta biz bu summadan norozi bo'ldik, chunki bu summaga Samarqand shahridan xoli joy tugul quruq yerni ham olib bo'lmaydi. Men yashayotgan hozirgi uy joyim Samarqand shahrida joylashgan. Samarqand shahrining hududida joylashgan. Demak, men o'zim uchun yana Samarqand shahridan uy joy olishim kerak. Mening farzandlarim mana shu Samarqand shahridagi maktablarda o'qishadi. Demak, ularning nima bilim olishi uchun Samarqand shahri biz uchun eng qulay joy bo'lgani uchun mana shu joylardan uy joylarni bunyod qilganmiz. Demak, biz mana shu nimalardan norozi bo'lib bir necha bor hokimiyat vakillariga aytdik. Shunda o'sha paytdagi Samarqand shahar hokimi Obloqulov, hozirgi paytdagi Samarqand shahar bosh prokurori bizga aytdiki, agar uy joyingizdan norozi bo'lsangiz, 911 qarorga asoslanib uy joyingizni xolis baholash tashkilotiga baholatishingiz mumkin. Biz xo'p deb o'zimizni uy joyimizni Toshkent shahridagi xolis baholash tashkilotiga murojaat qilib uy joyimizni baholadik. Uy joyimizning narxi 960 million qilib baholandi. Va ekspertizaga yuborishdi. Ekspertiza qisqartirib 681 millionni qoldirdi. Va bizning hozirgi paytdagi uy joyimizning narxi 681 million, ya'ni bozor qiymati shuncha ekan. Xo'p, 681 millionga biz rozimiz deb o'sha ekspertiza xulosasini mana Toshkent shahrini baholash tashkiloti yuborgan ekspertiza xulosasi. Mana shuncha xulosa bergan, har bir men uy joyim uchun sarflagan mehnatimni, har bir xarajatlarni inobatga olib mana shuncha ekspertiza xulosasini bergan. Biz buni olib Obloqulovga ko'rsatdik. Obloqulov afsuski, ming afsuski buni tan olmadi va bizni sudga berdi. Mana 2 oydirki sudma-sud sarson bo'lib yuribmiz. Bizning yashaydigan uy joyimizda qo'shnilarimizning hammasi ko'chib ketishdi. Xarobaga aylanib bo'ldi butun hudud, ko'cha, yon atrofimiz xarobaga aylangan, gazsiz, svetsiz, suvsiz xarobaga kundan-kunga aylanib borayotgan, kundan-kunga cho'lga aylanib borayotgan hududda tuproqqa qorishib yashab kelmoqdamiz. Lekin hech kim bizdan holing ne bo'lyapti? Sen mana shunday sharoitda yashashing mumkinmi? Deb holimizdan xabar olgani yo'q. Hokimiyat vakillari oxirgi marta kelishganida demak 400 million taklif qilishdi. Lekin 400 millionga ham uy joy ololmaymiz Samarqand shahrida. Shuning uchun biz bu 400 millionga ham rozi bo'lmadik. Hozircha ishimiz sudda. Avval Samarqand shahar fuqarolik sudida edi. Hozir Samarqand viloyat sudiga ishimiz ko'rilyapti. Lekin biz
sud masud o'zimizning qo'limizda haq huquqimiz bo'yicha baholangan uy-joyimizning baholangan baholash ekspertiza xulosasi bo'la turib, nima uchun biz sud masud sarson bo'lib yurishimiz kerak? Nima uchun gazsiz, svetsiz, suvsiz hech qanday infratuzilmalarga ega bo'lmagan hududda sarson bo'lib, demak tuproqqa qarib, tuproqqa qorishib yashashimiz kerak? Hurmatli prezidentim, sizdan bir o'tinchim, iltimosim bor. İltimos bizga yordam bering. İltimos bizning holimizni ne deb so'rang. Sizning nomingizdan, sizning vakilingizmiz deb gapirayotgan qo'shtirnoq ichidagi avliyo mansabdor amaldorlar bizning holimizdan xabar olishmayapti. Oling ne deb so'rashmayapti. Sharoitlarimizni kundan-kunga og'irlashtirib, yo'llarimizni yopib, gaz, svet, suv degan sharoitlarning hammasidan mosuvo qilib, mana shunday yashashga majbur qilmoqda. Chunki mana shunday qilib ularni tahqirlasak, xalqning o'zi bu yerlardan biz aytgan kompensatsiya puliga rozi bo'lib chiqib ketishadi deb o'ylayapti. Lekin men qaysi joydan bu pullarga uy-joy olaman? Qanday qilib olaman? Chunki mening mana shu qurgan uy-joyimdan boshqa uy-joyim yo'q. Mana shu uy-joyni qurganman. Mana shu yerda yashaymiz, to'ylar qilamiz, farzandlarimizni ulg'aytiramiz, katta qilamiz deb mana shu uy-joylarni qurganmiz. Lekin bular bizning o'sha 170 kvadratlik mana kadastr hujjatlarimiz ham bor. 170 kvadrat uy joyimga 400 million taklif qilishyapti. Lekin bu ham og'zaki gapdan kelyapti. Ular chunki gapni gapiraveradi ham, qaytaveradi ham. Chunki Obloqulov bizga boshida baholatib kelsangiz, o'sha summani beraman deb va'da bergandi. Baholatib keldik, o'sha so'zini aytgan so'zini unutdi. Og'zaki aytgan har bir so'zini aytaveradi ham, qaytaveradi ham. Lekin bu qo'shtirnoq ichidagi avliyo mansabdorlarga hech kim chora ko'rmaydimi? Siz tomonidan ishlab chiqarilayotgan qonunlar, qarorlar, xalq farovonligi uchun ishlab chiqarayotgan qonunlar, qarorlar nima uchun xalqingiz uchun ishlamayapti? Nima uchun mansabdorlar, amaldorlar xohlaganicha xalqning ustidan mazax qilib kulishmoqda? Bu mansabdorlarga, amaldorlarga biron chora ko'rmaydimi hech kim? Ezg'ilangan, toptalgan xalqning holidan kim xabar oladi? Iltimos, janob prezidentim, bizga yordam bering. Biz sizga shikoyatimizni aytmasak, murojaatimizni aytmasak, kimga borib aytaylik? Axir siz bizning prezidentimiz, yo'lboshchimiz, yetakchimiz, bizning otamizsiz. Biz sizga murojaat qilmasak, kimga aytaylik murojaatimizni? Sizga holimizni aytmasak kimga aytaylik? Bir marta kelib holimizdan xabar oling, ahvolimizni ko'ring. Ro'y zamin sayqali hisoblangan Samarqand shahrining kundan-kunga chiroyi ochilyapti. Kundan-kunga chiroyli bo'lib bormoqda va buning ustiga chiroyli, bahovatli, haybatli aeroport qurilyapti. Ana shu chiroyli, haybatli aeroportning shundoqqina ortida ezg'ilangan, toptalgan, sha'ni, huquqlari poymol bo'lib borayotgan kundan kunga ruhiyatini sindirayotgan xalqning nolalarini eshitish, ko'z yoshlarini ko'rish qiyin emas. 1977-yil tug'ilgan To'lqin Boboyevning yuragiga bugun qil sig'maydi. Chunki u bugun deyarli uysiz qolgan. Jizzaxning G'allorol tumanida yashayotgan bu yigitni aytishicha, ular yashayotgan hovli joy 2019-yil tuman hokimiyati tomonidan davlat ehtiyojlari uchun deya tortib olingan. Bu hovlida tinchgina yashayotgan 3 aka-ukaga 3 million so'm tovon puli taklif qilingan. Va shu tovon pulini shu 2 xonali uy uchun birinchi to'lov qilib o'tkazib berish aytilgan. Aka-ukalar o'ylab ko'rib, bu taklifga rozi bo'lishmagan, chunki pandemiya va stabil maoshli ish topilmaydigan shu zamonda ipoteka qarzini to'lab berishlariga ko'zlar yetmagan. Shunda ularga ikkinchi variant taklif qilingan. Ya'ni 3 aka-ukaga har biriga 6 sotixdan yer ajratib berish. Ular bunga rozi bo'lishgan va ko'chada qolishgan. Konstitutsiyani o'qish, uni muhokama qilish bugun ularning ko'ngillariga sig'armidi? Videoni ko'ramiz. Tuman hokimligi tomonidan 6 sotixdan yer ajratilish va'da qilindi. Mana shaxsan o'zimga tuman hokimi yer olishimiz katta qo'rqinch holda
uyga ega bo'lishimiz mumkin degan xati bor. Lekin bu xatni mana kecha yaqinda rahmat shu viloyat prokuraturasi yigitlariga o'shalarni xat sayi harakati bilan shu xatni oldim. Lekin shu paytgacha bu xat men qo'limga yetib kelmagan. Mana bu qaror yer berish to'g'risida, lekin menga va'da qilgan bo'lsa-da, bu qarorda menga berish kerak bo'lgan yer yo'q. Menga yer 6 yerdi bular va'da qildi. Lekin buni haligacha ham bermay keldi. Kecha yaqinda viloyat prokuraturasi yigitlarini sa'y harakati bilan Allaro tumanida qonun buzilishlari mavjud bo'lgan va tegishli tartibda chora ko'rilsin deb mana taqdimnoma kiritildi. Taqdimnoma 23 fevral shu yilning 23 fevralida kiritildi. Men bu taqdimnoma kiritilgandan keyin qo'limda asos bor, haqligim to'g'risida sudga murojaat qildim. Jizzax tumanlararo ma'muriy sudga murojaat qildim, lekin ma'muriy sud davom muddati o'tib ketgan deb topib, meni arizamni inkor qildi. Xo'p, mayli. Lekin qonunda ko'rsatilgan mulk daxlsizligi bu Qosim Hokimiyat tomonidan va'da qilingan yerlar natijada men mana hech qaysiga erishmadim, mana uysiz, mana farzandlarim mana kasal, mana yotibdi, mazasi yo'q. Uysiz ko'chada qoldim. Mana bu turgan uyimga ham bugun keldim, bunga ham vaqtincha uysiz qolganim uchun bu xudodan xabari bor odam, men hozir yashamayapman shu yerda, dalada qiladigan ishim bor. Mayli deb mana shu bolalarni kasalligini ko'zi bilan ko'rib uyga kiritdi. Endi bilmadim, endi bu ham qachondir borib chiqishim kerak bu yerdan. Hurmatli prezident, bu inson qadri, bir oila taqdiri haqida hech kim o'ylamayapti. Aynan sizga murojaat qilayotganim sababi ham shu. Bormagan joyim qolmadi. Faqat javob keladi 10 kun 15 kungacha. Har xil javoblar mantiqsiz. Mengacha yetib ham kelmaydi ko'p. Adresim noaniqligi uchun kelmaydi. Xo'p, nima qilishim kerak, hurmatli prezident? Kimga murojaat qilish kerak? Kimga murojaat qilsam faqat qog'ozda qolyapti, amalda yo'q. Uje bolalar mana sog'lom bolalarim mana yo'q sharoitlarda yashab kasal bo'lyapti. O'zim sog'lig'im yo'qotganman. Sudda umuman prokuratura tomonidan taqdim qilingan taqdimnoma ham ko'rilmadi. Men nima uchun bu vaqtni o'tkazib qo'ydim? Buni hisobga ham olmadi. 2019 yil onkologiya Samarqandda onkologiya bolnitsasida operatsiya bo'lganman. Menda onkologik qanaqadir o'simta mavjudligi aniqlangan. Hozirgi shu bugungi kunda yana operatsiya qilish amaliyotini boshimga o'tirishim kerak, lekin unga ham sharoitim yo'q. Xo'p, meni sog'lig'im o'zi qil ustida. Agar menga bir nima bo'lsa, bu farzandlarim kimga borib, kimga murojaat qiladi? Nima qayerga boradi ular? Nima qilish kerak? Umuman shu savollarga yechim yo'q. Hurmatli prezident, mana shu meni oilaviy muammomni o'z nazoratingizga olsangiz. Prezident devonxonasidagilar, sizlardan iltimos qilaman, mana shu muammoni ijobiy hal bo'lishiga amaliy yordam ko'rsatishlarini sizlardan juda qattiq iltimos qilaman. Deputatlar, bir qonunlarni chiqarayotganlaringizda bir qonunchilarga to'g'ri tushuntiring sizlar. Mulk daxlsizligi, yerda uy buzilsa 97 qaror asosida uy buzilsa har bir oila hisob kitob olinishi kerak. Uning ertangi kuni nima bo'ladi, uni haqqi qaymoq qilinmasligi to'g'risida sizlardan iltimos. Uyni buzayotgan mas'ullarga xususiy tadbirkorni boyitishmi maqsad, yo bizga o'xshab uyi buzilganlarni ko'chada qoldirishmi? Men uyimni buzilishiga o'zi judayam qattiq qarshi edim. Menga bu prezidentni farmoni, bu prezident siyosati, bunga qarshi borolmaysan degani uchun rozilik berganman. Endi mana oqibatda uysiz qolib o'tiribman. Har xil menga bu mantiqsiz javoblar deb keladi. Yer ham 97 qaror yo'q bo'lib ketgan deydi bular. Nima qilishim kerak endi? Uy yo'q, joy yo'q bo'lsa
Hiç kim ahir geçip öğrenmeydi bu mamamda. Cizak vilayeti mamuri sudizanem ıltımas kılardım. Yine bana şu davam müddetimde sizden ıltımas müddetimi uzaytır verin. 2019 yıl operasyon ameliyatını baştan geçirdim. Hal tüzel ürmesimden torup karantin başlandı. Karantinden bir yargıya kolumda umumlu kağızlar yok idi. Yani sıfatım yok idi. Bunu toplaş için ben az mıcı vaktim yetmedi. Ve rahmet şu Rıza Bulay prokuratura gittiler. Uşalar sayı hareketimden gittim ben bu kağızlar. Vaktimde dava müddetimde uzaytır verin sizden ıltımaz. Ümit kalamam ben sizlerden. Acaba halkı bir işleriniz. Mamlakatda juda ko'p yetim yesir boqqusini yo'qotgan va nogironi bor oilalarga Prezident Shavkat Mirziyoyevning sovg'asi sifatida uy joylar taqdim qilinyapti. Odatda prezident nomi bilan beriladigan bunday sovg'alarning topshirilish jarayonini barcha rasmiy va norasmiy ommaviy axborot vositalari juda katta ko'tarinkilik bilan yoritadi. Prezident Mirziyoyevning xalqimiz uyli joyli bo'lsin ham tashvishi bo'lmasin deyish albatta diqqatga sazovor. Va prezidentdan uy sovg'asini olayotganlar bola chaqasi bilan uni duo qilib yurishadi. Biroq Qarshi shahrida yashovchi Katya Konoplyova haqida bunday deyish qiyin. Katyaning ota-onasi mehribonlik uyida ulg'ayishgan. Ularga 2017-yilda Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan bir xonali uy sovg'a qilinadi. Bu voqeani barcha telekanallar olib ko'rsatadi. Bugun Qarshi shahar hokimiyati Katya va uning ota-onasini prezident bergan uydan haydab chiqarmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentim. Bu sizga murojaatim. Men Konoplyova Katya bo'laman. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida tug'ilganman. Bu meni yo 3-chi yo 4-chi murojaatim. Noilojdan yana murojaat qilaman. Boshqa yo'lim qolmadi, to'g'risi. Chiqmagan joyim qolmadi. Bizaga 2017-yil iyun oyida bir xonali uy berilgan edi. Zafar Ro'ziyev, Jamshid Fozilov, prezident maslahatchisi Xudoy Berganov bilan birgalikda berilgan edi. Tantanaviy ravishda topshirilgan edi. O'zbekiston 24, Zo'r TV, Sevimli, keyin radiodan ham kelgan edi. O'sha kuni syomka bo'lib bir kun oldin syomka bo'lib yoqqa uyga ham Isoq To'rayevni o'zlari bir kun oldin videoga oldilar, ertasi kuni topshirilgandi tantanaviy ravishda. Bizga uy berilgandi, sizga bepul Katya deb sertifikat, order berdi, lekin qarorda berishmagandi. Lekin bizani aldashdi. Lekin bizga kutmagandi, to'g'risi juda ham tantanaviy ravishda bergan edi. Lekin adashdi, bekorlar olamiz bu uyni. Hozir 5 yildan beri yuguraman. Endi uydan chiqdi, bank bizaga to'lovni qilinglar deyapti. Mani onam 3-chi guruh nogironi. Dadam bilan ayam 35 yildan beri Murvat uyiga yashab kelishgan edi. Men 2016-yil dekabr oyida men murojaat qilgan edim portalga. Bir xonali uy berishlarini so'rayman deb. Biz chunki juda ham ayanchli holatda turganmiz. Bir xonali edi, 4ga 3 edi ini. O'ng qo'lda qarasangiz morgxona bor edi. To'g'rida chiqqaningizdan eshikdan bir qadam chiqqaningizdan keyin kanalizatsiya bor edi. Murvatni bor kanalizatsiyasi o'sha yerga chiqardi. Keyin chap qo'lga qarasangiz kirxonasi bor edi. O'shalarning o'rtasida katta bo'lganman. 20 yil ota-onam bilan birgalikda. Ayam dadam chin yetim. Ularning hech kimi yo'q mendan boshqa. Menga hech narsa kerak emas, men ota-onam uchun vatan kerak faqat. Ayam hozir kasallab, ishlayotganlari yo'q. Noilojdan chiqaman. Bu meni yo 3-chi yo 4-chi murojaatim. Yaqinda meni sotim bo'ldi, 9-chida. Bir kun oldin 8-chida viloyat hokimi bilan uchrashdim. Zoom orqali yordam beramiz, Katya deyishdi, lekin yordam berilgani yo'q. Men dedim 2017-yil bepulda berilganda bir xonali uy deb aytdim. Lekin bular meni uyni tortib olishibdi. 9-kuni sotim bo'ldi, soat 4-da. Bir hafta ruxsat so'radim, iltimos, biror ilojini qilib ko'ramiz, yana hokimiyatga boraman dedim.
Lekin hech qaysi menga yordam bermayapti. Na xotin-qizlar, na viloyat hokimi, na shahar hokimi. Faqat ko'radi, xo'p, qacha mayli qilamiz, qaytarib yuborishadi. Umuman yordam berishgani yo'q. Na prokuratura shug'lanibdi. Faqat surishtiribdi, u qilibdi deydi, lekin birontasi menga yo chaqirib, yo eshigimdan taqillatib, birontasi hol-ahvol so'rab yoki nima bo'libdi ishingiz demadi. Sudga bir o'zim qatnashdim. Qiz bola boshimga va bitta opacham bor, o'shani olib yuribman, birga ishlaymiz. Shu kishi yordam turib, oldimda turib, ko'rib yuribdilar, haqqa boraman, qayerga murojaat qilaman. Shu kishi ko'rib yuribdilar. Lekin men juda ham qiynalib ketdim. Iltimos sizdan, menga yordam beringlar. Hattoki o'sha sudga ham bir o'zim bordim. Hokimiyatga 2 kun, 3 kun oldin qatnadim. Iltimos, menga kimsa yuristlaringizdan borsin hokimiyatdan. Men o'zimni o'zim xo'ja ko'rsinga olganim yo'qki uyda. Sizlar o'zlaringiz taqdim qilib, o'zlaringiz o'sha biz turgan joydan o'zlari hokimiyatni o'zi olib chiqib ketib, o'zi olib keldi bizani. 2 kun shu yerda siyomka bo'ldi. Tantanali ravishda berdi. Prezident maslahatchisi Xudoy Berganov bilan birgalikda. Ana endi bo'lsa chiq deyishibdi 5 yildan keyin. Mana kecha chaqiribdi men hokimiyatga shanba kuni. Katya, siz portalga chiqibsiz. Yangi uy so'rabsiz siz. Portalga deyapti. Men hali portalga chiqqanim yo'q. Meni o'z uyim bor, bir xonali. Menga uy nima kerak desam, subsidiya orqali siz yana yangi uy so'rabsiz, siz murojaat qilibsiz deyapti. Men hali hech qanaqa men telefon qilib, portalga telefon qilib, yangi uy berishlaringizni subsidiya deganim yo'q. Bular meni hokimiyat orqamdan ish qilib. Chunki men 8-chiya viloyat hokimi bilan uchrashdim, lekin qoniqarli javob olmadim. Na viloyat hokimidan, na shahar hokimiyatidan. Birontasi menga tuzuk yordam bergani yo'q. Xo'p, xo'p, ha-ha deydi, chiqarib yuboradi. Boshqa yordam bergani yo'q menga. Iltimos sizdan, hurmatli prezidentim, menga yordam bering. Shu videom kim eshitayotgan bo'lsa, iltimos menga yordam beringlar. Shu videom yetib borishini xohlayman. Lekin hech kim menga yordam bergani yo'q, to'g'risi. O'zimdan o'tgani hozir o'zim bilaman. Onam kasallam. Oyligim 1 million 400 ishlab ishlaydigan joyimdan 1 million 400 ga ishlayman. Hattoki stavkamni ham yarim taqib tashlashdi. 2018-yil men shunday holatda bo'lib qoldim. Na uyim 1 yildan keyin ham uyim ham shunday problema bo'lib qoldi, ham ishimda ham. Mandan hokimiyat mandan yordam so'raydi. Siz yarimni chunsa to'lashing deb. Agar meni shunday imkonim bo'lganda edi, o'zim to'lagan bo'lardim. Qurbim yetsa. Qurbim yetmayotgandir, shuna murojaat qilayotgandirman. Iltimos sizdan, bu mening 4-chi marta murojaatim. Menga yordam beringlar, iltimos sizlardan. Nima qilishni bilmay qoldim, to'g'risi qayerga borishni ham bilmay qoldim. Viloyat hokimiga ham kirdim, shahar hokimiga ham kirdim, xotin-qizlarga ham kirdim. Hamma yoqqa kirdim, hamma yoqqa murojaat qildim. Televideniya, Wi-Fi'ga murojaat qildim, ochiqcha gaplashamiz dasturiga. Ular nima emish, bunaqa dasturlarni olib chiqmasimish. Bunaqa dasturni olib chiqmasa, xalqqa foydasi tegmasa, u kanal nima kerak? Dardini, insonlarning dardini tinglamasa, u kanallar nima kerak? Millarga ham hattoki telefon qilib yozishdim. Yo, biz bu dasturni olib chiqa olmaymiz, yordam bera olmaymiz. Nima kerak bunaqa kanallar? Yopib tashlasin. Odamlarning dardini tingna olmasa, eshitmasa, bu O'zbekistonga bitta men emasman. Mandan tashqari shuncha kishilar bor. Lekin yordami tegmasa, unday kanalda nima kerak bor? Birontasi menga hali hech kim yordam bergani yo'q. Sudga bir o'zim boraman, qiz bola boshimga. Mana 16-chi oxirgi sudim. Meni majburiy tartibga chiqarishga bergan. Sudyachi boshqa kutmaymiz. Katya bir haftadan keyin shunaqa majburiy tartibga chiqarishga beraman deb. Men qayerga boraman ota-onam bilan? Qayerga? Onam kasallar, otam bunday ahvoldalar. Qayerga ularni olib boraman? Ota-onam uchun vatan so'rayapman, o'zim uchun emas. Ular shuncha yil 30-35 yil murvatga yashab, o'sha yerda qiynalib, azob ko'rib kelgan yoshligidan. Endi yaxshi yashashga haqli ular ham. Men ota-onam uchun so'rayapman, men o'zimga so'rayotganim yo'q. Iltimos sizlardan, menga yordam berishlaringizni so'rayman. Agar yaxshi yomon gapirganmisam, oldindan uzr. Adolatsizlikka uchragan odam eng avvalo dardini hokimiyat organlariga aytadi. Militsiyaga boradi, prokurorga uchraydi.
Ve ahir oturup olup prezident halk kabulxonasi yazadı. Portalga yazadı. Oylab, yillab yuradı, muammosi hal bo'lmaydi. Keyin ozodlikka BBC'ga chiqadi, blogerlarga boradi. İşi esa hal bo'lmaydi. Aksincha hokimlar unga nega internetga chiqding deb dag'dag'a qilishadi. Denovlik Aliyor Eshqobilovning oila a'zolari va uning qarindoshlari bugun konstitutsiyaning muhokamalariga qatnashishlari dargumon. Chunki Aliyor Eshqobilov 12,5 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. U kishi qotillik, bosqinchilik qilmagan va bironta davlat yoki harbiy sirini birovga sotmagan. U faqat yuqori lavozimdagi amaldorlarni tanqid qilgan, ularni korrupsiyada ayblagan. Meni dasturimda Aliyor Eshqobilovning bir nechta videolari ko'rsatilgan. Va bu videolarning barchasi Surxondaryodagini emas, Toshkentdagi poraxo'r va korrupsioner amaldorlarni oromini buzgan. Ular darhol Denovga odam jo'natib, Aliyor Eshqobilovni obro'sizlantirish uchun materiallar tayyorlashdi. Unga tuhmatlar uyushtirishdi. Oqibatda korrupsionerlarni fosh qilaman degan Aliyor Eshqobilov sudga tortildi va 12,5 yilga qamoq jazosiga hukm qilindi. Aytishlaricha, sud faqat prokurorga quloq solgan xolos. U Aliyor Eshqobilovning advokati va uning guvohlarini gapirtirmagan. Aliyorga qo'llangan moddalarni bilasizmi? Unga jinoyat kodeksining 165-moddasi, ya'ni firibgarlik hamda 228-moddasi, hujjatlar, stamplar, muhrlar tayyorlash, ularni qalbakilashtirish, sotish yoki ulardan foydalanish degan moddalarni qo'llashgan. 8 milyard so'm davlat mablag'ini talon-toroj qilganligi isbot qilingan Sevimli telekanal rahbari Firdavs ismli kishi bir necha million so'm jarima bilan qutulib ketgandi. U bir kun ham qamoqda o'tirgani yo'q. Bugun Aliyor Eshqobilovning oilasi va qarindoshlari O'zbekistonning yangi konstitutsiyasi muhokamalarida qatnashadigan holatda emaslar. Zotan konstitutsiya va prezident qarorlari bu oilaga rahim shafqat qilmadi. Aliyor Eshqobilovning taqdiri haqidagi navbatdagi ko'rsatuvni shu haftaning shanba oqshomida tomosha qilasiz. Bungacha sizga aytadiganimiz mana shular edi. Ha, sizga yana bir gapni aytay. Keyingi paytda ko'pchilik mendan konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgarishlar va xususan prezident muddatini nollashtirishi haqida fikrimni so'rayapti. Aziz do'stlar, qardoshlar, mening fikrim bu haqda hech kimni qiziqtirmasligi kerak. Chunki konstitutsiya sizniki. Unda qabul qilingan moddalar bilan siz yashaysiz. Va tabiiyki, bu haqda men emas, siz ko'proq gapirishingiz, fikr bildirishingiz kerak. Men Kanada vatandoshiman. O'zbekistonda qabul qilinayotgan yangi bosh qonun haqida unday bo'lish kerak yoki mana bunda yozilish kerak deb ayta olmayman. Bu gaplarni siz aytasiz va men sizning fikringizni tarqataman. Bor gap shu, omon bo'ling, ko'p yashang.